Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda 4 qavatli domimizni 3-qavatida 5 xonali под ключ remontdan chiqib turgan joyimiz sotuvga chiqdi, aziz yurtdoshlar. Orientiri 4-daqada, Olimpiya stadioni ham yaqin joyimiz bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Bu tarafimiz girish eshiklarimiz bo'ladi. Прихожка mebellarimiz qo'yib qo'yibdilar, oyoq gilamlar to'shalgan. Bu yerimiz oldin bir xona bo'lgan, перегородка sini olib tashlab, bu yer ham bir ulli o'tiradigan dalanchadan qilib qo'yibdilar yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, mehkam mebellarimiz, stolimiz, stullarimiz, hamma narsasini qo'yib qo'yibdilar. Remont qilingandan keyin bu yerda umuman yashalmaydi, yurtdoshlar. Aynalarimiz akva plastik ramlardan, jalyuzalarimiz qo'yilgan, akva aynalarimiz, aristonlarimiz ham bor, yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, chiroyli lyustralarimiz ham qo'yib qo'yibdilar. Ko'rib turganlaringizdek, bu tarafda ikki zali, ikki спальни si bor. Televizorlarimiz qo'yib qo'yibdilar, декоративный qilib televizor места lari qo'yilgan, devorlarimiz chiroyli qilib ковёр larni sepib, chiroyli qilib qo'yibdilar. Chiroyli qimmat раковина larimiz, yurtdoshlar, ko'rib turgansiz, стекло larimizni, aynalarimizni qo'yib qo'yibdilar. Bu tarafda ikki zalimiz, ikki спальни miz, bu tarafda санузел imiz bor, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerimiz санузел imiz, oyoq devorlarimiz kafel qilingan, chiroyli смеситель larni qo'yib qo'yibdilar. Vannamiz bor, bu yerda akvaredator ham qo'yib ketganlar. Учётчик larimiz ham tayyor, dokument 100% tayyor, eshiklarimiz akva alyumin ramlarni. Bu tarafimiz спальни, спальни miz ham eshiklari MDF, chiroyli eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Bu yerimiz детский спальни miz, bu yerimiz ham atachento qilib, chiroyli qilib pollarni ham berib qo'yibdilar, ko'rib turganlaringizdek, gilamlar to'shalgan, akva radiatorlarimiz, akva aynalarimiz qo'yilgan, железа larimiz ham bor, yurtdoshlar. Bog'cha, maktab, marshrut transportdan umuman muammo yo'q. Chiroyli lyustralarimiz ham qo'yib qo'yibdilar, hammasi siz zo'r qilib qo'yibdilar. Oyoq telarimizni laminat pollari qilingan, yurtdoshlar. Bu tarafimiz yana bir спальни miz. Kattalar uchun qilsangiz ham bo'ladi. Bu yerimizdan chiroyli follarni berib, zakon etib, чётко etib qo'yibdilar. Akvaradiatorlarimiz bor, akvaynamiz, jalyuzalarimiz ham qo'yib qo'yibdilar. Hammamiz 100% laminat pol qilingan. Gilamlar to'shalib turibdi. Lyustralar ham zo'ridan qo'yib qo'yibdilar. Dokument 100% tayyor. Hammaga yaqin, yurtdoshlar. Kimda kim shunday arzon narxda 5 xonali joy qidirib yurgan insonlarimizga taklif qilib qo'yamiz. Bu tarafimiz yana bir zalimiz. Eshiklarimiz hammasi MDF eshiklarimiz. Oyoq teri laminatlar to'shalgan, gilamlar to'shalib turibdi. Chiroyli pardalarimizni qo'yib qo'ydilar. Akvaynamiz, akvaradiatorimiz, bu yerimizni ramka ichida atachento qilib qo'ydilar. Zo'r свет larni berib qo'ydilar, yurtdoshlar. Bu yerda televizor ko'rish места larini декоративный qilib qo'ydilar. Chiroyli lyustralarimiz, потолок larimiz натяжной larni ham qisib qo'ydilar. Hamma narsasini ahamiyatini чётко berib qo'ydi uyasi. Bir sabablarga ko'ra joyni ulaytirayotirman degan sababda sotyapti bu joyni. Bu tarafimiz katta zalimiz. Bu yerimiz ham zalimizni свет ini ham zo'r berib qo'ydilar. Aynalarimiz verandamizga qaragan, ko'rib turganlaringizdek, pardalarimizni qo'yib qo'ydilar. Oyoq endi gilamlari, laminat pollar to'shalgan. Televizor qo'yish места sina qarang. Ahamiyat bering. Zo'r свет larni berib qo'ydilar, yurtdoshlar. Chiroyli lyustralarimiz, натяжной larimizni ham qilib qo'ydilar. Ramkani ichida atachento qilib qo'ydilar, yurtdoshlar. Zo'r. Narx ham zo'r. Narxini kuzatib boringlar, aytib o'tib ketamiz. Narxini ham. Bu tarafimiz hojatxonamiz. Hojatxonamizdan qimmatidan Koko firmasidan qo'yib qo'ydilar, yurtdoshlar. Oyoq telamiz, devorlarimiz kafelar qilinib turibdi. Tayyor joyimiz, yurtdoshlar. Bu yerda пылесос i, холодильник, televizor, hamma narsasi, kir yuvish mashinasi tayyor. To'g'ri kelib sotib olib, kiyim-kechagingiz bilan kelaversiz, yurtdoshlar. Bu yerimiz avval кухня miz bo'lgan, кухня mizni verandamizga chiqarib qo'ydilar. Ko'rib turganlaringizdek, mebellarimizni ham qo'yib qo'ydilar. Kir yuvish mashinalar ham bor. Bu yerimiz verandamiz, bekli balkonimiz bu yerimiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerimiz ham katta. Zalimizni oynasi verandaga qarab aytib ketdik. Bu yerimiz verandamizdan oynalari uyimizni orqa tarafına qarab turgan akva plastik ramlardan jalyuzalarimiz qo'yilgan, ikki akva radiatorlar qo'yilib ketgan, oyoq teri gilamlar to'shalib, laminat pollar qilinib turibdi. Кухонный mebellarimiz, мойка sini ham qimmatidan qo'yib qo'ydilar, yurtdoshlar. Gaz plitamiz, вытяжка miz, hamma tayyor joyimiz, yurtdoshlar. Nov so'rasangiz, hamma narsa bor joyimizda, problemasi yo'q. Yana bir tushuntirib aytib ketamiz: stadionga yaqin, 4-dahada, 4 domimizni 3-qavatida yurtdoshlarimizning 5 xonali под ключ remontdan chiqib turgan joyimiz. Kimda kim qidirib yurgan bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, olib kelib ko'rsatib beramiz, yurtdoshlar. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 55 ming dollar. Kelib, kelishib qaytib beradi uyasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.